Xatirlen yaraldım ben bu dünyaya. Taqdirning chaqchiqimi boshlandi tag'lab bir vaqtda. Adamning xo'shalliqi kulki sadolari ichidan yig'lab turib salom berdim, ko'z oldim shu dunyoga. Odam bu dunyoga tuncha ko'z olsa yosh to'kadigan u, shuncha ishini chiqarib yig'lab ko'z ishi to'kadigan u. Degandaklar bu rostla shu xo'shalliq ko'z ishimidu, ajba bu turmushga bo'lgan g'azab ko'z ish emasmidu? Turmushdagi xo'shalliqlar hammasi vaqt tiqqan u, kichik turiblar men bu ishlarga yo'liqdim u. Bularning javobini menga zot kim berdi? Aşu məğrurlardan güzel ailemdim ve ayrıldım go. Bitlip ketdi dadamның muşturi tügülüp ketdi, apamның yaşları ezilip ketdi, balның yürekleri başlanıp ketdi, aylanın tragediyalarım adı bularning hammasi yürügümde tatıq oldu. Bu ömürde untuqsuz çoğqur aslim bulup qaldı. Etrafım karanlık çöktü, manga nisf şu muhabbet ahir koynum qaytib kirdi. Xatiramga yezildi külki melodisi, ama bu taqdirning chiqchiqning yana bir boshlanishi bo'ldi. Birdan bir man qolgan faqatla birdan bir muhabbet, ama issiq sovuq o'tdi bu hayotga bir amaliyat. Olmadim ko'p rasullar og'iz chiqqan shu nasiyat, lekin men erishganim yalla shu nas falokat. Kelguliklar kelsin bo'pti, men bir odamga kelsin bo'lmamdi. Nima uchun muhabbatim mutangla azoblar uchraydi? Qiz ko'zdan taramlagan shu yoshlar arzandu, adolatsiga to'lgan bu taqdirga hech kim tanbamaydi. Güzel o'tgan tug'um mening bir mezgillik hayotim, amalga oshgan tug'um mening vaqtlik arzu armonlarim. Men Allohning bir andi bandisi emasmidim? Nima uchun bundoq bo'ldi? Navot peshonamga bitilgan mush hayotmidi? Rezillik to'lgan bu jonda bizga nafas erishma tez to'xtadi. Raqobatga to'lgan bu jamiyatda bizga chin do'stlik nasib bo'lmadi. Turmushdagi shu xo'shal vaqtlarni jafo mushaqqatlar esimizdan chiqmadi. Shu o'tmish shu kunlar bizga mangu asl bo'lib qolg'isi. Bu hayot xo'shallik o'chgan